Thank you very much for having time for the interview. We appreciate it. Avvalo intervyuga vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Iqlim o'zgarishi global muammo va butun dunyo bunga qarshi kurashayotganini ko'ryapmiz. Shu o'rinda O'zbekiston iqlim o'zgarishiga qarshi kurashni o'z siyosatining ajralmas qismiga aylantirgan. Bu borada belgilangan maqsadlarga erishish bo'yicha salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Siz bularni qanday baholaysiz? Umuman, iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish jarayonlarida O'zbekistonning hissasi va tashabbuslari haqidagi fikrlaringiz bilan suhbatimizni boshlasak. Yes, you're right. I think we are meeting at a very opportune time because also today the COP29 is starting in Baku. Ha, shunday. Suhbatimiz ham ayni Bokudagi COP29 summit, ya'ni butun dunyo birlashib iqlim o'zgarishi oqibatlariga qarshi kurash yo'llarini izlayotgan bir pallaga to'g'ri kelmoqda. O'zbekiston uchun iqlim muammolari begona emas. Xususan, Orol bo'yi mintaqasida kechayotgan ekologik muammolar markazida taxminan 50 yil oldin eng yirik ichki suv resurslaridan bo'lgan bu katta dengizning bunday qurib qolgani, albatta, bu O'zbekiston iqlim o'zgarishi bilan bog'liq muammolarini bevosita ko'rgan va unga qarshi kurashda katta ta'sir va tajribaga egaligini ko'rsatadigan sohalardan biridir. Haqiqatan ham ushbu mavzuga e'tiborni jalb qilishda ham O'zbekiston doim ilg'or bo'lib kelgan. Birgina misol, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining O'zbekiston homiyligidagi ko'kalamzorlashtirish, o'rmonlarni qayta tiklash, yer yuzini yashashga yaroqli holga keltirishga rezolyutsiyasi ham bor. Shuningdek, yashil makon tashabbusi ham juda ham muhim. Ya'ni 2026 yilgacha bu yerda 1 milliard daraxt o'tkazish ham muhim harakatlardan biri. Shunday ekan, O'zbekiston olib borayotgan ishlar eng yaxshi tashabbuslar deb o'ylayman. Bundan tashqari, shamol yoki quyosh energiyasidan foydalanish borasida ham bir qator tashabbuslar mavjud. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekiston bo'ylab juda ko'p innovatsion g'oyalar amalga oshirilmoqda. Very innovative ideas going on all over Uzbekistan. Albatta, ta'kidlab o'tganingizdek, Orol masalasi global miqyosda dolzarb. Suhbatimiz davomida bu mavzuga yana qaytamiz. Shu o'rinda mintaqaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Albatta, O'zbekiston va butun Markaziy Osiyo davlatlari iqlim o'zgarishi keltirib chiqaradigan ijtimoiy va ekologik muammolarning og'ir oqibatlarini to'liq anglab yetgan. Bu borada Birlashgan Millatlar Tashkiloti bilan hamkorlikdagi sa'y-harakatlar qay darajada amalga oshirilayotgani haqida gaplashsak. I think there have been a lot of very good and positive developments, in particular over the last few years. O'ylaymanki, juda ko'p yaxshi va ijobiy o'zgarishlar bo'ldi. Xususan, so'nggi bir necha yil ichida Markaziy Osiyo davlatlari ham ushbu muammolarning ayrimlarini qanday yumshata olishini ko'rib chiqish uchun birlashganini alohida ta'kidlamoqchiman. Ulardan biri albatta suv muammosidir. O'zbekiston milliy miqyosda ham, aytganingizdek, mintaqaviy miqyosda ham barcha qo'shnilar bilan hamkorlik qilayotgani juda muhim jihat. Qo'shnilar bilan bir qancha konferensiyalar va ikki tomonlama kelishuvlar bo'lib o'tdi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ham bu borada texnik va moliyaviy jihatdan qanday yordam berishi mumkinligi, hamkorlik aloqalarini kengaytirish bo'yicha ishlab kelmoqda. Orol bo'yi bu biz qo'llab-quvvatlagan asosiy yo'nalishlardan biri bo'ldi. O'zbekiston hukumatiga biz Birlashgan Millatlar Tashkiloti oilasi sifatida O'zbekistonga uglerod chiqindilarini kamaytirish va uni kamaytirishda chinakam yordam berishda qanday qo'llab-quvvatlashimiz mumkinligi borasida harakatlarimiz ham buning bir qismidir. Umuman olganda, biz hamkorlik qiladigan bir qator sohalar mavjud. Shu o'rinda O'zbekiston o'zining 2030-yilga mo'ljallangan yashil o'sish yo'li ham belgilab olgan va u juda dolzarb masalalarga yechim topishda muhim ahamiyatga ega. Yes, let's focus on that what you said about the green solutions. So, shu o'rinda yashil harakatlar haqidagi fikrlaringizni davom ettirsak, yashil iqtisodiyot, yashil hayot, yashil o'sish kabi jumlalarni ko'p takrorlayapmiz. Xo'sh, buning amaliyotdagi ko'rinishi haqida nima deya olasiz? Ya'ni O'zbekiston haqiqatan ham samarali ish olib bormoqdami? Uning yashil rivojlanish yo'lini qanday baholagan bo'lardingiz?
yashil rivojlanish borasida so'zlardan ko'ra ko'proq narsa bor va umid qilamanki, endi ko'p ham shu yashil o'sish, yashil iqtisodiyot va yashil ish joylariga sodiqlikni yana bir bor tasdiqlash imkoniyatini beradi. Aytmoqchimanki, bularning barchasi so'z bo'lib qolmasligi kerak. Ularni harakatga aylantirishimiz kerak. O'zbekistonda bu borada keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilayotganini ta'kidlab o'tishim lozim. Daraxtlar ekish, qazib olinadigan yoqilg'idan voz kechish va muqobil variantlardan foydalanish juda muhim va e'tiborga olinmoqda. Birgina misol, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi bu yerga tashrif buyurganida quyosh batareyalar bilan ishlaydigan zavodlardan biriga borish imkoniyatiga ega bo'ldi. U zavodda quyosh energiyasi orqali juda ko'p elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Menimcha, bularning barchasi hozirda sinovdan o'tgan va yanada kengaytirilmoqda. And here, as we wanted to talk about the RLC more, that Chorinda Orol masalasiga kengroq to'xtalsak, bu aslida tarixiy fojia deyishimiz mumkin. U hududda ekologik vaziyatni barqarorlashtirish borasida ijobiy natijalarga erishilmoqda va shu bilan birga qilinadigan ishlar hali ko'p. O'zbekiston hamkorligi doirasida Orol dengizi va uning atrofidagi ekotizimlarni tiklashga qaratilgan loyihalar haqida ham qisqacha aytib o'tsangiz. So the, as you said, the RLC ecological catastrophe. Dar haqiqat, Orol mintaqasidagi ekologik halokat bir necha bor e'tirof etilgan. Yodingizda bo'lsa, 2018-yilda prezident Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi bilan birgalikda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Orol bo'yi mintaqasi uchun inson xavfsizligi bo'yicha ko'p sheriklik trust fondi tashkil qilgan edi. Biz mazkur fondni qo'llab-quvvatlagan mamlakatlar, xususan O'zbekiston, Finlandiya, Norvegiya, Germaniya, Shvetsiya, Janubiy Koreya va Yevropa Ittifoqiga rahmat aytmoqchimiz. Biz Orol mintaqasi hududida yashovchi insonlarning xavfsizligiga katta e'tibor qaratamiz. Ya'ni o'rmonlarni kesishni bartaraf etish orqali Orol dengizi tubini ko'kalamzorlashtirishni qo'llab-quvvatlaymiz. Shuningdek, aholining salomatligi, ta'limi, xavfsizligini ta'minlaydigan boshqa sohalarga ham e'tibor qaratamiz. Jumladan, so'nggi 6 yil davomida fondga 16 million AQSh dollardan ortiq kapital kiritdik. Shuningdek, 7 qo'shma dasturni amalga oshirdik. Ulardan 5 allaqachon yakunlangan, 2 hali ham davom etmoqda. Bu sa'y-harakatlarning barchasi Orol mintaqasi falokatining salbiy oqibatlarini yumshatishga qaratilgan. Umid qilamizki, bu borada birgalikdagi harakatlarimiz davom etadi. Yes, when you said about hopes. Yes, yana bir savol, COP29 ning O'zbekiston uchun ahamiyati nimalarda ko'rinadi deb o'ylaysiz? COP29 asnosida Orol mintaqasiga jamoatchilik e'tibori yanada ko'proq qaratiladi deb o'ylayman. O'zbekiston tomonidan bu borada bir qancha tadbirlar ko'zda tutilgan. Prezident Shavkat Mirziyoyevning bevosita tadbirda qatnashib, dolzarb ekologik muammolar bilan bir qatorda Orol mintaqasini alohida tilga olgani katta ahamiyatga ega. Chunki mazkur muammoni hal qilish nafaqat O'zbekiston, balki butun mintaqa, butun dunyo uchun muhimdir. Qolaversa, bu keng miqyosdagi hamkorlikni talab qiladi. Orol dengizining qurigan tubida yanada ko'proq o'simliklar ekish kerak. Shunda o'simliklar ildizlari chang va tuproqni ushlab qoladi va chang bo'ronlarining oldi olinadi. Yashil taraqqiyotga o'tish uchun innovatsion g'oyalarni qo'llash, bu borada amaliy sa'y-harakatlarni davom ettirish juda muhim. Biz O'zbekiston hukumatini bu sa'y-harakatlarda qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Support the government in these endeavors. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev doim dolzarb ekologik masalalarga yechim izlash borasida tashabbus ko'rsatib kelgan. Bu ham O'zbekistonning global muammolarga qarshi kurashdagi munosabatini ifodalaydi aslida. Dar haqiqat, o'tgan hafta Nukusga bordim. Bu Orol mintaqasiga 2 tashrifim bo'ldi. Bu yerda mintaqani ko'kalamzorlashtirishga katta e'tibor qaratilayotganiga, ko'plab ishlar qilinganiga guvoh bo'ldim. Qolaversa, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasida tashqi ishlar vaziri ham aynan Orol masalasini tilga oldi. Bu butun dunyo e'tiborini jalb qilish uchun juda muhim edi. Bokuda ham Orol masalasi dolzarb mavzulardan biri. COP29 da O'zbekiston ko'p masalalarni hal qilishda katta rol o'ynamoqda. Yes. Thank you very much for the all the information. Rahmat, samarali suhbat uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Salomat bo'ling. Sizga ham katta rahmat.